Bitta ip tasavvur qiling. Siz o ipni qo'lingizda ushlab turibsiz. Ama ipni tortib olishmoqchi sizdan. İp ketmoqchi. Siz uni qo'yib yuborishni istamaysiz. İstamaganingiz sari sizni qo'lingiz bilan nima sodir bo'ladi? Chol va dengizda chol baliqni ushlaganda qo'lidagi arqonni baliq ketishni istadi. Chol qo'yib yubormaslikni istadi. Qo'li bilan nima sodir bo'ldi? Yirtilib ketdi qo'llar. Okeanni suviga solib, sho'r suviga solib, yaxshilashga, tuzatishga urindi qo'lini. Xuddi shunday ketishni istagan odamlar ham xuddi shundaydir. Ketishni istagan narsalar ham xuddi shundaydir. Ketishni istasa, albatta ketadi. Agar siz uni ketqizmayman deb qiynasangiz, qo'llaringiz yirtiladi. Rohatlanish usuli qo'yib yuborishdir. Ketadiganini to'xtatmang degan bir gap bor edi Oybek aka Aliyevning gapida. Ketadigan odamni to'xtatmang.